سلام. يعني بر ستة إكتا سؤال مرة أجل إمكانيات بوسة كتا كوبتا بيتا سنة بيرين خب mana men soqolim bor kamda endi pulni chiqmagan shu iyagimdan bor soqolimni ota-onam soqolingni olib yur deydi xo'p deyman lezvada olmayman hech qachon apparatda olaman va o'sib turadi apparatda olaman lekin ular aytadi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytgan mushuklarga xilof qiling mo'yloblarni oling soqolni qo'ying degan apparatni olishing ham noto'g'ri soqolni o'stirish kerak qo'yish kerak o'zini soqoli o'sma men aytamanda to'g'rilab kaltalab olib yurishsa bo'ladiku desam yo'q u mumkin emas soqolni qo'ying degan soqolni olasan san apparatni ham mumkin emas deydi lekin o'zi nasiga masx tortib namoz o'qiveradi uni gapirsa tan olmaydi lekin soqol ne o'sha apparatda qilish ham joiz emas ekanda o'shanga men ularga qanday bir javob berish kasal nima qilib turaman sizni ma'ruzalaringizni shu nimalaringizni qo'yib berib mana yeb qo'ygan joying ko'rsataman mana eshitgin ustozni gaplari bor mana mana deb keltirib qo'yib bersam uni eshitmaydi lekin u sen u gapir sen birovni nimasini ko'tar birovni kallasi bilan yurma deydi o'shanga ular muammo jamiyatdagi eng muammo tabaqa shular dinni yaxshi tushunmaydi lekin dunyoda eng dinga amal qilayotgan odam manman deb o'ylaydi dinni o'sha birovni kallasi bilan yurma degan gapi ham tuhmat man biror marta o'zimni kallamdagi gapni gapirib odamlarga shunga amal qiling demaganman demayman haqqim ham yo'q u o'zini kallasidagi gapni allohga tuhmat qilyapti do'koningizga kirib buni sotma bu harom deyaptimi yuqorida oyat turibdi demak u allohga tuhmat qilyapti soqol masalasi ixtilofli masala qo'ygan qo'yaversin tekislagan tekislayversin olgan olib ham yuribdi soqol masalasi insonning ijtimoiy hayotida hozirgi kundagi hayotida ya'ni fiqhi avlaviyatga aloqador masala bu ba'zan rasmiy doiralarda ishlayotgan musulmonlarga ommaviy shaklda yordam berayotgan odamlar bor soqolini qirib yuradi unga borib soqol qo'y desangiz o'sha soqolni qo'ygan kuni musulmonlarga yordam berolmay qoladi u bu fiqhi avlaviyat bu masala u aytadi ha soqol yuqorida aytdim man do'ppini kiyishni fazilat ekanligini e'tirof qilib kiymagan odamni ayblamaysiz soqol qo'yishlik sunnat ekanligini ta'kidlab turib soqol qo'yolmayotgan odamga ta'na qilolmaysiz nimaga u uni o'zini ishi u sizni oilangizga kirib aralashsa g'ashingiz keladimi siz uni oilasiga kirib aralashmayapsizki buni dalillari bor ya'ni dalillari mujtahid ulamolarning ijtihodida dalillari bor buni payg'ambar alayhissalotu vassalom musulmon odamlar ko'rkam bo'lishligini odamlarni ichida yovvoyi ko'rinmasligini aytganlar mushriklarga xilof qiling degan masala to u madinaga ko'chib kelgunlaricha amalda bo'lgan deb ibn taymiya aytgan madinaga ko'chib kelganlaridan keyin ba'zi o'rinlarda ahli kitoblarga muvofiq kelganlar muvofiq bo'lishlikni tarafida bo'lganlar masalan hatto makka davrida ham Rim bilan Fors o'rtasidagi jangda payg'ambar alayhissalotu vassalom va sahobalar Rimda tarafida turishgan. Nimaga? Mushriklar bilan solishtirganda mushriklarga xilof qilganlar. Mushriklar Forsning tarafini olgan, Rasululloh Rimni tarafini olganlar. Bu bunga o'xshagan hadislarni bittasini o'qib olib, o'sha o'qib olgan narsasini bularga tashagan odamni kallasi bilan yurgan odamlar bular. Dinni tushungan odamlar emas-ki. Sodiq Samarqandiy birodarimiz bechara shariatni to'g'ri maqsadini o'zlashtirmagan faqat odamlarni ko'ziga soqol qo'yib tashqariga chiqib ilmiy gap deb gapirib javob beradigan o'rinda indamay ketgani uchun shuni ilmli deb o'shani kallasi bilan yuribdi bular paypoqqa mahs tortish qayerda bor qur'onni qayerda bor manga javrobni gapirmasin bular qayerda bor qur'onda oyog'ini yuv deyapti alloh taolo qur'onga xilof qilyapti bular hadis shariflarda mutavotir hadis bor mahsiga tirilik mahsiga mahs tortish imom shofiy hatto aytganlar javrob ham aslida mahsi deganlar tirilik bo'lsin deganlar mujtahid ulamolardan birortasi javrobni paypoq deb tarjima qilmagan birortasi birorta dalil keltirolmaydi
Bir dona İbn Qayyimdan dalil keltiradi. İbn Qayyim rahimahulloh u odam salaf emas. Paypoqqa mahs tortib namoz o'qiganning namozi namoz emas. Mujtahidlarning ijtihodini aytayapman. Soqolini olib tashlab namoz o'qisa namozi namoz. O'zini ko'ziga ustun kirib ketyapti. Indamaydi, birovning ko'zidagi changni ko'radi bular. Alloh insob bersin, ularga tushuntirishi iloji yo'q. Nimaga? Xolis odamlar emas. Ular Alloh haqida, payg'ambar haqida o'zining tasavvuri bilan din yasab olgan. Ular shariatga ergashayotgan odamlar emas. Sal keskinroq gapiryapman-da. Gapimga javob bera olganim uchun gapiryapman. Ular shariatni shariat maqsadiga ko'ra amal qilaman degan odamlar emas. Shariat menga yo'l top berish kerak. Paypoqqa mahs tortamiz, javrobni paypoq deb tarjima qilamiz, shunga tortamiz deb yurgan odamlar. İlla shu soqolni sal uzun qo'yib olgani uchun dinda eng zo'r amal qilyapman deb zohir ko'rinish. Odamlarning ko'ziga shunaqa ko'rinib yurgan odamlar. Tagini surishtirsangiz, unaqa diyonatni yaxshi tarafini, ilmiy asosini ushlagan odamlar emas. Nimaga Sodiq Samarqandiyni gapiryapsiz deyapti ba'zilar. Birodarimiz. Ha, lekin hali chiqib uzr so'ragani yo'q. Birodarlar, uzr kechirasizlar. Javrob haqida men Baranipni tarjimasi bilan ma'no aytib yuboribman deyish kerak. Men necha marta tahaddi qildim. Aqli yetadigani bo'lsa chiqsin, isbotlasin. Javrob paypoq emas. Muborak Furi Orizatul Ahfaziyda 15 bet dalil keltirgan, 15 bet javrob haqida. Bular tortayotgan paypoqqa tortib o'qilgan namoz namoz emas, betahorat o'qilgan namoz u. Mujtahidlarning ittifoqi bor bu yerda. Javrob mutlaq keldi, unga amal qilaveramiz deganda İmom Muslim aytganlar, İmom Muslim sahih Muslimning sohibi. Biz Qur'on oyatini Huzayl bilan Abu Shurahbilning gapiga almashmaymiz degan. Ya'ni Rawil Huzayl. Huzaylni rivoyatida javrob degan kalimaning mutlaq kelganligini Qur'onda Alloh taolo Fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marofiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum oyatiga almashmaymiz. Qur'onda Alloh yu deb turibdi. Biz Huzayl ibn Shurahbilni gapiga ergashamizmi? Abu Qaysga ergashamizmi? Oyatga ergashamiz degan. İmom Muslim sahih to'plamning egasi. Bular Sodiq Samarqandiy birodarimizni kallasiga ergashyapti. Kim kimni kallasiga ergashyapti? Isbotlab beramiz. Aqli yetsa chiqsin. Aqli yetmasa ko'zini qissin. Paypoqqa mahs tortadimi? U soqolini kindikkacha qo'yadimi? Yuraversin o'zi. Nimaga boshqa odamga tajovuz qiladi? Kimni ibodati qabul bo'layotganligini haqiqatda Alloh biladi, to'ppa to'g'ri. Lekin shariatning asoslari bor, dinning o'lchovlari bor. Birodarlar, dinning o'lchovlari u hammamizga amal qilishimiz lozim bo'lgan o'lchovlar. O'ziga to'g'ri kelib qolsa, baranipni tarjimasi bilan javrobni paypoq deb tortaveradi. Bu yoqdagi birodarni xarob qilishlik uchun britva sotayotgan odamni amalini harom deydi. Hey! Allohga tuhmat qilyapti shular. Lekin ha, ular ham musulmon birodarlarimiz. Aksariyati dinni o'zining tabiatiga moslab olgan odamlar. O'zini tabiatini dinga moslagan odamlar emas. Biz ham aytaveramiz, ular ham davom etaversin. Biz ularga hali o'zimizdan o'zimiz borib, soqoling uzun bo'lib ketibdi, kaltalat, paypoqqa mahs tortayapsan, sen namozing botil bo'ldi deb o'zimizdan o'zimiz hujum qilganimiz yo'q shu kungacha. Ular bizga hujum qilyapti. Xuddi siz aytayotgan usulni, mana hozirgi siz aytayotgan usulni qarang.
siz oddiy do'konda savdo qilib turibsiz, sizga kelib, sizga hujum qilyapti. Seni ishing harom, undoq qilsang harom, bundoq qilsang harom. Siz unga indamayapsizki. Indamasligimiz kerakmi? Yo, hujum qilsa javob beramiz. Javob beramiz. Ulamolar ittifoq qilgan, musnad bo'lgan, Rasulullohga sanadi ulangan bir dona ulamolar ittifoq qilgan, muhaddislar ittifoq qilgan javobga mahz tortish haqida hadis keltirib bera olmaydi bular. Imom Termiziy sahih degan hadisni boshqalar zaif degan. O'sha Huzayl ibn Shurahbil bilan Abu Qaysni matnning ma'nosida ahli Kufaga, ahli Makkaga, Madina muhaddislarga xilof degan, 200 ga yaqin sahobaga xilof bilan rivoyati degan. Javob aslida mahz deyshgan ular. Keltirib bera olmaydi, dalil keltirib bera olmaydi. Lekin sizga hujum qiladi. O'zingni hayotingni yasha, o'zingni tijoratingni qil. Nima qilasan musulmonlarni soqoliga osilib? Nima qilasan musulmonlarning tijoratini harom halolga chiqarib? Ochiq oydin aroq sotayotgan bo'lsa unda ayt, gap yo'q. Lekin pichoq sotayotganga nimaga pichoq sotayapsan, bundan qotillik qiladi, harom bu deyishga xijolat qilish kerak, uyalish kerak musulmonada. Va sizni ota-onangiz bilan sizni o'rtangizga kiryapti bular. Siz ularga aralashmayapsiz, ular kiryapti sizni o'rtangizga. Sizni uyingizda o'zingizni siyosatingiz bor. Mabodo farazan o'sha mashinka bilan soqolingizni olsangiz, erta indinga chiqadi u. Sizni hozir sizga qarab turgan butun bir boshli oila bor. Ularni aytganini qilib, ularni yo'lidan yursangiz, boshingizga muammo tushsa, butun oilaga kim qaraydi? Mana shu toifaning niyat maqsadi shundan iborat. Hamma ularga ergashish kerak. Ha? Kim sizlar, sizlarga ergashamiz biz? Hizbiylar ham shu, hizbiylar o'zini musulmon deb biladi. Bo'ldi. Hizbiylarga yordam bergan musulmon, hizbiylarning xatolarini gapirgan odam islom dushmani. Hizbiylar islom degani emaski. Aksariyati johil odamlar, shariatni bilmaydigan odamlar. O'zlari ham e'tirof qiladi. Eng zo'ri Qur'ondan ikki pora yodlagan bo'ladi. Qolganlari muallimi sonidan keyin hizbiy bo'lgan bo'ladi. Endi o'shalarga ergash kerakmi ummat? Qaysi ummat qayerda ko'rgansiz ahli ilmlarni johilga ergashganini? Bunaqa asr, bunaqa diyor bo'lgan emas. Bu tabiat birodarlar. Tabiat. Bitta misolni aytaman, doim takrorlayapman shuni. Hazrati Ali radhiyallohu anhu islom ummatining payg'ambarlaridan keyin 4-chi shaxsiyati. Tirikligida jannat bashoratini olgan. Balog'atga yetmaganlarni ichida birinchi bo'lib musulmon bo'lgan. Jonini, hamma narsani Rasulullohga fido qilgan, payg'ambar alayhissalomga suiqasd qilingan paytda ko'rpada yotib bergan odam. Nabiy alayhissalotu vasallam Tabukka chiqib ketayotganlarida meni o'rnimga san qolgin Madinada. Ya Allohning rasuli, kampirlarga, chollarga, yosh bolalarga tashab ketyapsizmi meni deganlar Ali. Ey Ali deganlar, Musoning xalifasi Xorun kabi mening xalifam bo'lish xohlamaysanmi deganlar. Faqat mendan keyin payg'ambarlik kelmaydi deganlar. Shu Alini shu Ali radhiyallohu anhu ni oldiga kelib xurmus aytibdi. Xurmus havorijlarning bitta mishqisi. Ey Ali, sen kofir bo'lding, tavba qil, bizga ergash deyapti. Aliga tashayapti. Ey, men bu savol bergan birodarimizni siz Alisiz, u xurmusi demoqchi emasman, tabiatni aytibman. Tabiat. Ular sog'lom to'g'ri jamoaga hujum qilishadi. Hujum, sen xato qilyapsan. Nima qilay? Mana bu ishni qil. Ey, keyin, keyin buni qil. Ey, keyin, keyin buni qil. Sen kimsan, senga aytganingni qilamiz biz. Ha, dalil bu. Dalilni, dalilda muammo yo'q. Uni mafhumida muammo bor. Seni muammoing kallangda. Bu narsa ancha kamaydi-yu, lekin bu podpolyaga o'tib ketdi hozir. Podpolyaga. Ilgari chiqib bemalol sakrashardi. Haqqni ayta olmaysan, haqni ayta olmaysan deb. Hozir alhamdulillah robbil alamin, haqni hayqirib baqirib turibmiz. Yo'q, yo'q. Tum taraqay bo'lib ketdi hammasi. Chekka chukkalarda yurishibdi.
O'sha Sodiq Samarqandiy birodarimiz ham, o'sha Yusuf Davron birodarimiz ham oxiri o'zlarini atrofidagi kurukka aytyapti. Temiyalar bo'ldi, noto'g'ri bizning ishimiz deyapti. Abror gapi to'g'ri deyshyapti. Uski kuruklarida. Nimaga haqni gapiryapmiz biz? Tabiat bu birodarlar. Mana shu odamlar o'zi qilgan ishga hammani bo'ysundirgisi keladi. Aliga borib tavba qil kufrdan deyapti. Nima qilaman? Ketdik borib Muoviya bilan urushaylik. Keyin ularni o'ldiramiz, hammani biz o'zimizga bo'ysundiramiz. Shartnoma tuzdik deyaptilar Ali. Yo shartnoma shu tahkim voqeasi noto'g'ri bo'ldi. Kofir bo'lding Ali deyapti. Shuni kichkina varianti kelib turib sen harom ish qilyapsan. Sen soqolni qirding, kofirga o'xshab qolding. Sen undoq qilding, o'sha doppa masalasi ham shunga o'xshaydi. U ham tabiat. Ho, birodarlar. Har kim Allohning huzuriga yakka boradi. Va kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Hammasini Alloh taolo bitta chaqiradi. O'zingga javob bersan. Shariatning maqsadlarini bilmasdan turib, falon hadisda undoq, piston hadisda bundoq deyishlikdan hijolat qilish kerak. Tushunarlimi? Salomat bo'ling. Alloh razı bo'lsin, katta rahmat. Endi bir kichkina maslahat, shu yana gapirganda qisqa bunda nima deb qo'ysam bo'ladi, lekin yuqorida aytib o'tdingiz. Haqiqatan aytganingizdek, biror marta men bularga naskinga mahsulot deyapsan, undoq qilyapsan, noqilyapsan, hech qachon gapirmaganman. Ular o'zlari kelib siz aytganingizdek gapirib, u yoq bu yoq degan. Ish paytgacha indamay qo'ydim, biroz gapirmadim. Kelganda sizni YouTube'dagi narsalaringiz qo'yib beraman, lekin eshitmay chiqib ketadi. Birdan sizni qo'yishim bilan chiqib ketadi. Sen o'zing gapir deydi. Endi mavoda yana gapiradi, aniq bu. Gapirganda nima maslahat berasiz? Gapirganda siz ayting ularga, birodar, do'st, musulmonsan sana, mana musulmonman, birodarmiz. Sen bilan bizni birlashtiradigan jihatlar ko'p. Kabamiz bir, Qur'onimiz bir, Robbimiz bir, payg'ambarimiz bir. Sen ham o'zingni hayotingni yashayapsan, men ham o'zimni hayotimni yashayapman. E'tibor bergan bo'lsang, shu kunga qadar biror marta seni diniy masalalardagi amalingga ta'na qilganim yo'q. To'g'rimi? Ha. Agar ilmiy ma'noda haqiqatda isbotlar beraman desang, bu masalani ulamolar bilan bahs qil. Bu masalani. Meni o'zimni ahli ilmlarim bor, so'rab maslahat olib, unga amal qiladigan. Sandan olmayman. Ya'ni sen ahli ilm deb seni e'tirof qilmayman. Agar e'tirof qilganimda edi, so'rardim. So'rasam aytsang joiz bo'lardi. Sen so'ramasimdan bunaqa deyishliging sen o'zingga, o'zingni shaxsiy tushunchangga meni ergashtiryapsan. Qo'y, yo'q, mana shu narsani ilmiy asosda isbotlab bera olaman, dakansa bora olaman, gapimga javob bera olaman desang, kel, o'tiraylik, o'rtaga hakam qilaylik, kimni ishi xato bo'lsa, bo'pti, tavba qilsin. Deng, o'sha zahoti zadnini yoqadi. Ishonavering, bularning aksariyati, ya'ni mashnaqa odamlar, tapichkadan sakrab oladigan odamlar. Yo'q, samimiy bo'lsa, o'tursin, qani gaplashaylikchi. İslam ümmetini peşvaları mesuller. İslam ümmetinin muammaları bular. Muammaları fahm-ı sakim var bulardı. Çünkü buzuk. Hamma bularga ergashkiray, hamma adaşkan bular doğru yolda. Şunaqa tushuncha bor ichida. Ali adaşkan, Ali kafir bo'lgan. Bular doğru. Bularning babaları şu işini kıldı axir. Şuna ayting, keyin ortaga keskin bir narsanın chizig'ini chizib qo'ying. Din masalasida siz bizga imom emassiz. Shundoq ekan, menga diniy masaladan sizni maslahatingiz kerak emas. Mabodo kerak bo'lsa so'rayman deng. Keling, undan ko'ra kelishadigan jihatlarimizda birlashaylik, kelishmaydigan jihatlarimizda bir-birimizga uzr aytaylik. Mana shu birodarchilik rishtasi deng, shu bilan hayotingizni davom ettiraverasiz.